Hammaga salom. Bugungi sonimizda Rossiya haqida siz bilgan yoki bilmagan faktlarni aytib o'tamiz. Rossiyada eng kam oylik ish haqi qancha ekanligini va boshqa qiziqarli ma'lumotlarni bilib olasiz. Agarda sizga qiziq bo'lsa, marhamat tomosha qiling. Hozirgi kunda yer yuzida 250 dan ortiq mamlakatlar mavjud bo'lib, ularning ichida hududi bo'yicha eng kattasi Rossiya Federatsiyasi hisoblanadi va uning hududi 17 million kilometr kvadratni tashkil etadi. Dunyoning eng chuqur metrosi Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida joylashgan bo'lib, uning o'rtacha chuqurligi 100 metrni tashkil etadi. Dunyoning eng chuqur ko'li Baykal ham Rossiyada joylashgan. Yer sharining eng katta chuchuk suv hazirasi aynan Baykal ko'li hisoblanadi. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Putin dzyudo bo'yicha sport masteri va qora belbog' sohibi hisoblanadi. Hududi 12 ta dengiz bilan yuvilib turiladigan yagona davlat Rossiya hisoblanadi. Rossiyada eng kamida 15 ta sirli shaharlar mavjud. U shaharlarni xaritada topa olmaysiz. Sirli shaharlarga borish uchun yo'l harakati belgilari qo'yilmagan va chet elliklarni bunday joylarni yaqiniga ham yo'latishmaydi. Dunyoning eng kuchli va aqlli xakerlari aynan rossiyaliklar hisoblanadi. Hozirgi kunda Rossiyada o'rtacha bitta yoki ikkita farzandli oilalarni uchratishingiz mumkin. Lekin 1917-yilgi inqilobdan oldin o'rtacha oila 12 ta farzanddan iborat bo'lgan. Yevropaning eng baland binosi Moskvaning Ostankino telebashniyasi hisoblanadi. Uning balandligi 540 metrni tashkil etadi. Aholi soni bo'yicha Rossiyaning eng katta 5 ta shaharlari quyidagicha: Moskva, Sankt-Peterburg, Novosibirsk, Yekaterinburg va Nijniy Novgorod. Dunyoning eng katta faol vulkani Rossiyada joylashgan bo'lib, uning balandligi 4 km 850 metrni tashkil etadi. Neft, gaz, po'lat, alyumin qazib olishda Rossiya birinchi o'rinni egallaydi. Rossiyaning iqlimi turlicha. Agarda Sochida havo harorati +5 darajani ko'rsatsa, shu vaqtda Yakutiyada havo harorati -55 darajani ko'rsatishi mumkin. Rossiya Davlat muzeyi Ermitajda kemiruvchilarga qarshi bir gala mushuklarni boqishadi. Gap shundaki, har bir mushukning surati va pasporti mavjud. Harbiy xizmatchilar soni bo'yicha Xitoydan keyingi o'rinni Rossiya egallaydi. Nyu-Yorkdagi Ozodlik haykalining temir karkasi Rossiyaning Nijniy Tagil zavodida yaratilgan. Rossiya hududining 60%ni o'rmonlar tashkil etadi. Dunyoning eng ko'p mayonezxo'r shahri Yekaterinburg hisoblanadi va bu dalil rekordlar kitobiga kiritilgan. Rossiyaning eng g'arbiy shahri Kaliningrad bo'lib, bu shahar Yevropa davlatlari orasida joylashgan. Kaliningraddan Vladivostokgacha bo'lgan masofa 9700 kilometrni tashkil etadi. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi ma'lumotiga ko'ra, oxirgi 35 yil ichida doimiy yashash uchun chet elga 35 million aholi chiqib ketgan. Bu raqamlar faqat rasmiy ravishda. Dunyoning eng mashhur ijtimoiy tarmog'i Facebook hisoblansa, Rossiyada VKontakte hisoblanadi. Eng mashhur qidiruv sistemasi esa Google va Yandex hisoblanadi. Forbes jurnalining ro'yxatiga ko'ra, Rossiyada 2012-yilning eng boy odami deb Alisher Usmonov tan olingan. Bugungi kunda Rossiya Markaziy banki tomonidan $1 65 rublga teng deb belgilandi. 1 yevro esa 74 rublga teng.
Germaniyada eng kam oylik ish haqi 1473 yevroni tashkil etadi. Ispaniyada 756 yevro, Turkiyada esa 424 yevro. 2016-yilning 1-iyunidan boshlab Rossiyada eng kam oylik ish haqi, e'tibor bering, 7500 rublni tashkil etadi. Bu esa 100 yevroga teng. Bugungi kunda o'rtacha narxlar quyidagicha. E'tibor bering, o'rtacha narxlar. Mol go'shti 400 rubl, tuxum 55 rubl, non 22, shakar 47, sut 45, pista yog'i 86, banan 65, olma 78, avtobus 22, 1 litr kola 56 rubl, benzin esa 33 rublni tashkil etadi. O'rtacha hisobda kafeda 200 rublga tushlik qilib olishingiz mumkin. Ochiq internet ma'lumotlariga ko'ra, 2016-yilning iyun oyida Toshkent-Moskva yo'nalishi bo'yicha aviabiletni peresadkasiz 18 ming rubldan 24 ming rublgacha sotib olishingiz mumkin. Hozircha shular. Sizga yoqqan qiziqarli faktlarni kommentariyada yozib qoldiring va do'stlaringiz bilan ulashing. Yangi va qiziqarli videoroliklarni o'tkazib yubormay desangiz, kanalga obuna bo'ling. Agarda videorolik yoqqan bo'lsa, like ni bosing va keyingi videoroliklarni tomosha qiling. Omon bo'ling do'stim.